Assalomu alaykum aziz yurtdoshlarimiz. Alisher Ahmedov YouTube kanaliga xush kelibsiz. Ro'za Ramazon oyida bugun biz yangi ijodga qo'l urdik. Qashqadaryo san'atkorlarini biz o'z xonadonlariga borib, ulardan jonli intervyu olishga harakat qildik. Albatta, bugungi ilk mehmonimiz Qashqadaryo san'atining eng jozibali, latofatli ovoz sohibasi. O'z ovoziga ega bo'lgan, o'z san'atiga ega bo'lgan latofatli singlimiz Gulhayo Beknazarzoda hisoblanib qoladi. Biz hozir Beknazarzodani eng chiroyli maskanlarga tashrif buyurdik. Hozir bizni qarshi olish uchun Obidjon adminlari tashrif buyurgan. Obidjon bilan birga ko'rishamiz va xonadonlarga birga borib, albatta ana shu yerda jonli suhbatimizni, intervyuimizni boshlashni harakatda bo'lib qolamiz. Bizga omadni tilang. Biz esa siz bilan birgamiz. Unda ketdik. Assalomu alaykum. Obidjon, biz va'da qilganimizdek, mana Gulhayo bilan suhbatga tashrif buyurdik. Siz adashmasam adminlar, ha? Unda yo'lni boshlaysiz, birgalikda xonadoniga borib, o'sha chiroyli taassurotlar bilan suhbat davom ettiramiz. Ketdim. Ketdim. Gulhayo Beknazarzoda 1990 yil 2 yanvar Kasbi tumani Talishbek qishlog'ida tavallud topgan. Otasi Beknazar aka shifokor, onasi Zulayho opa uy bekasi. Oilada 12 farzandning 8-inchisi hisoblanadi. U Kasbi tumanida joylashgan 9-chi umumiy o'rta ta'lim maktabini tugatib, 2009 yil madaniyat kollejida o'qish faoliyatini boshlaydi. 2014 yildan boshlab to'y tantanalarda xizmat qila boshlagan. Assalomu alaykum Gulhayo xon. Kim zo'rmisiz? Omonmisiz? Rahmat, o'zingiz yaxshimisiz? Birinchi navbatda sizga ulkan tashakkur Gulhayo xon. Mana biza Alisher Ahmedov YouTube kanali bu Ro'za Ramazon oyida bir yangi ijodni boshladi, yangilikni boshladi, qisqa qilib aytganda. Birinchi mardanavor shasht bilan taklifni siz berganingiz uchun men juda xursand bo'ldim ochig'i. Gulhayo xon, endi keling intervyuimiz, mana suhbatimiz erkin suhbat qilaylik. Haqiqiy Qashqadaryo nafasini sezsin. Bizni tomosha qilgan, bizni ko'rgan odamlar Qashqadaryo nafasini sezsin. Sizga savol bor endi albatta. Savol javob qilish kerak erkin mavzuda suhbat. Keling, hozir bir narsadan kelishib olaylik. Mana shu suhbat loyihamiz nomini ikkalamiz kelishib olsak, nima deysiz? Sizda idea bormi masalan, chiroyli endi Ramazon oyida yaxshi ish boshladik, san'atkorlarni qo'llab-quvvatlaymiz. Shu hozir birinchi bo'lishda shu taklifni qildingiz, mana shu narsalarni mana bir ideyam bor, dangal suhbat qilsak nima qilamiz? Bo'ladimi? Ochiq oydin dangal o'sha san'atkorlarimizni hayoti, ijodi, to'yga qanday chiqib kelgan, kimlar bilan muloqotda bo'lgan, qanaqa sahna jarayonlari, xullas hammasini bafurjon ko'ring qilamiz. Unda savolni sizga berishni boshlayman Gulhayo xon. Avvalo Gulhayo xon, men sizni bilaman ancha yillardan beri. Siz Qashqadaryoning qaysi tumanidan, qaysi shahridan, shuni bir ochiq aytib aytsangiz. Qashqadaryo Kasbi tumanida tug'ilganman. 1990-yilman. 90-yil. Lekin o'xshamaysiz, qoyillik. Buni sir sinoat, nima deydi? Bilmasam, san'atda. San'atga yurgan odam yosharadi-ku. Demak, san'atni sevgan insondan hech qachon yomonlik chiqmaydi. Qalbimiz ham, o'zimiz ham shuncha yosh ko'rinamiz. Yosh ko'rinasiz, albatta. Endi mana shunaqa suhbatlarimizda davom etamiz. 10 yil adashmasam 8 yillar avvalida Gulhayo Beknazarzoda juda ham bir ijod zo'r bo'ldi-da sizda. Nima, uni bildim, juda zo'r ko'tarildingiz. Va hayron qoldim-da, avtomatda. Har xizmatga borganimizda, xalq xizmat to'ylarida borganimizda faqat sizni ko'rardim. Lekin men o'rtada bir ko'rinmay qoldingiz-da. Bunga sabablar nima bo'ldi? O'sha haqida bir boshdan ayting, keyin har savollarimiz ko'p, lekin men sizni ko'pincha gapirtirmoqchiman-da. Sabab jamni aytarlicha sabab yo'q. O'zim ozroq sog'ligim nima bo'lgan o'rtada. Shuning uchun. Ozroq kamaytirganman. O'sha vaqtda
ijodni sal kamaytirib to'yga chiqishni sog'liq. Birinchi o'rinda avvalo sog'liq. Hozir lekin men qarayman, tulpordek mahkamsiz, lekin ko'z tegmas. Sizga ana shunday ko'z tutdi. Ana shuni ayollarimizni men niyat qilaman, aytaman ayollarimizni birinchi o'rinda go'zallik bilan nafosat tark etmasin. Sog'lik salomatlik bo'lsa hamma narsa ko'ngil ham yosharadi, ertaga ijodimiz ham barokatli bo'ladi. Keyin Gulxayoxon mishmishlarga aniqlik kiritmoqchiman-da. Sizni uy oldi sotdisi bilan shug'ullanadi dedi. Keyin birikta uylari bor, ijaraga qo'yadi deyshadi bu savollarni. Endi to'rt eshitdim. Siz haqingizda shu ma'lumotlarni yig'ishga harakat qildim. Bizada, bizlar Qashqadaryo san'atkorlarida mana YouTube oddiy YouTube platformasini olsak, oddiy masalan, misol, internet YouTube'da shunday qidirsak, Qashqadaryo san'atkorlar intervyusi desak, biron kishi san'atkorlarni, masalan, katta-katta ulug' san'atkorlarimiz bor. Bizdan Qashqadaryoda ijod qiladigan butun viloyatni, boshqa viloyatni san'atkorlari ham tan beradigan san'atkorlarimiz bor. Ko'z tegmasin, yaxshi. Lekin hech qaysi mana YouTube platformasida, boshqa platformalarda intervyu bermaganda men bir kishini ko'rdim. Ustoz retro qo'shiqlarini juda ham zo'r ustoz san'atkorimiz Davron G'oyibni intervyusini ko'rdim. O'sha intervyu faqatgina Qashqadaryo tele radio kompaniyasida 10 yil avval olingan ekan. 10 yil avvalli olingan syomkani o'tgan yil qo'yishgan ekan YouTube platformasida. Lekin san'atkorlarimizni deyarli umuman hech qaysini ko'rmadik. Bu yangilik bo'lsin. Bu yangilik bo'lsin. Keyin boshdagi savolimizga qaytamiz. O'sha mishmishlarga oydinlik kiriting. Endi siz uy oldi sotdingiz bilan shug'ullanar ekansiz, keyin kvartira qo'yasiz, ijaraga olasiz. Uy oldi sotdingiz bilan shug'ullanmayman. Lekin uy olib sotgansiz-a lekin. O'zim yashashga 4-5 yil oldin olganman hovli. Nima desam, menda shunaqa narsa bor. Uy уже 2-3 yilda remont eskiraversa, men o'sha uyga yashagim kelmay qoladi. Keyin sotaman, yana yangi chiroyli uy olaman. Olasan. Demak, bilib qo'yinglar aziz yurtdoshlarimiz, bu uy ham o'zgaradi yaqinda. Yaqinda o'zgaradi. Endi ikkinchi savolga yuzlanaman. Haqiqatan ijaraga qo'yasizmi? Ha, bor. Bor-a? Lekin tashqari domim bor. Lekin adashmaganman, ha? Yo'q, yo'q, domga ijarachi turadi. Lekin bu bergan ma'lumotlarni odamni aytini, ismini ayta olmayman, bu albatta sir. Keyin mana hozir yaxshi ijod qilyapsiz, ko'z tegmasin. Yaxshi ijod qilyapsiz. Lekin men bir narsaga hayron qolaman-da. Siz har to'y mavsumida mana hozir roza ijodkorlar uchun var dam olish, ijod qiladigan san'atkorlar uchun eng zo'r vaqt, ana shu vaqtdan unumli foydalanib olsa san'atkor inson keyingi ijodlariga turtki bo'ladi. Adashmasam, siz hozir ko'z tegmas ijodlari juda ham zo'r. Yaqinda kliplar olaman degan niyatingiz bor ekan, uni ham eshitdik. Keyin Gulxayoxon, qarangda, siz partner o'zgartiryapsiz-da, sahnada juftligingizni o'zgartiryapsiz-da. O'tgan yilgi hamkoringizni, ijodiy hamkoringiz sahnada ko'raman. Lekin bu yil o'shani ko'rmayman. Sabab nima? Ana shu ko'p savollarim ana shu narsadan bordi. Endi nima sababini ayting, juda qiziqtamayman. Sabab nimadir yo kelisha olmaymiz o'rtada. Bu sababchi bilanmi? Yo'q, uni aloqasi yo'q. Menga ijod qiladigan yigit kerak. Faqat dangasalik yo boshqa bo'lsa, uje men u bilan ishlagim kelmay qoladi. Ha, to'g'ri, bu gap. Energiya unda yo'q, xuddi menikida. Nima desam, susda ishlagis kelmaydi bolalarni. Boshida bo'ldi, zo'r ishlaymiz deyiladida, keyin bo'ldi uje. Men bilan bir normal chiqqanidan keyin ijod qilgis kelmay qoladi. Sabab ko'proq shu asosiy sabab. Demak, siz bilan birga ishlaydigan ijodiy hamkor xofiz yigitlarni asosiy siz uni almashtirish sababi ulardan dangasalik. Shunday. Shundaymi? Shunday. Ijod yangilanishni talab qiladi. Shunaqa. Hozir ancha ijodingizni kuzatib boryapman, yangilanish zo'r, omadingizni bersin. Avvallari adminsiz ishlagansiz. Hozir mana admin bilan ishlayapsiz-da, mana adminingiz 2 yildan beri Obidjon ismli, u kishi ham san'atni bir yaxshi ko'radigan yigit ekan, mana tan boshda bizani zo'r kutib olishdi, rahmat shu yigitga. Adminsiz ishlashni farqi qanday? Admin bilan ishlashni farqi qanday?
Adminsiz hamma ishni o'zingiz qilishingizga to'g'ri keladi-da. Admin bilan hamkor. Masalan, men ayol kishiman, ba'zi ishlarga meni vaqtim bo'lmasligi mumkin, yo aqlim yetmasligi mumkin, yo kuchim yetmasligi mumkin. Yo aqlingiz ko'psizda, lekin kuchingiz yetmasligi aniq lekin-da. Shu har tomonlama admin yaxshi. Admin yaxshi? Admin yaxshi. Shu paytgacha ham bo'lgan menga adminlar taklif qilishgan. Nima desam, ularga yo ikkinchi xotin bo'lishingiz kerak ko'pchiligiga. Yoki boshqa menga to'g'ri kelmaydigan shartlar qo'yilgan. Hozirgi Obidjon ukam yaxshi, o'zimga yoqadigan. Xuddi o'zimni ukamday bo'lib qolganda. Unaqa nima desam, yomonlik tomonlardan yiroq. Bir halol yaxshi yigit. Ular bir so'z bilan aytganda, oliy janob yigit desak xato qilmaymiz. Shunday. Shuning uchun shunaqa odam uchrasa ishlayman admin bilan deganman. Allohga shukr, mana yetkazdi. Yaxshi. Endi Gulxayoxon, mana shu savollarimiz ketdan savollar tug'iladi, albatta. Birinchi bo'lib sahnaga chiqishingizda kimlar sababchi bo'lgan? Men avval sizni boshqacha ism bilan tanirdim, bilaman uni. Uni aytish hozir aytishimiz kerak. Suhbatimiz dangal suhbat endi. Sizni Gulnora deb bilardim. Gulnora deb o'zi pasportdagi nomingiz Gulnora bo'lganmi? Albatta, men sizni sahnada birga to'yga xizmat qilgan Gulnora Xolmurodova tanishtirardim. Lekin mana Gulxayo Beknazarzoda deb taxallusla qo'ydingiz. Bu taxallus eshitilgan quloqqa juda manzur bo'ladi. Taxallus bo'ldi. Shu taxallus kelish sababi, keyin qanday san'atga kelganingizni aytib berasiz. Nima desam, taxallus kimgadir chiroyli eshitilish yoki kimgadir chiroyli ko'rinish uchun emas. Mana san'atga kirishimga asosiy bu bolalikdan bo'lgan san'atga qiziqish. 6-7 yoshimda qo'shiq aytganman. O'shanda bilasiz, hammasi jivoy bo'lgan. Challenge bo'lki jivoy challenge, jivoy aytganman 5-6 yoshimda ham, hali ham kassetalari va o'zim ukamni to'ylarida aytganman, sunnat to'ylarida juda kichkina qizcha bo'lganman. Kimga hozir shunaq qizlarimiz ko'paydi, shunchaki kelib qolishyapti-da san'atga. Hech qanaqa aloqasi yo'q. Bir qiziqishi yo'q, nimadir uchun kirib qolishyapti. Menda unaqa bo'lmagan. Bizani oilamizda o'z san'atkorlar bo'lgan. O'zimni amakilarim san'atkor bo'lishgan. Demak, dadangizni ukalari san'atkor bo'lishgan. Meni ham san'atimga rahmatli otam yaxshi ko'rgan. Qizimni katta qo'shiqchi qilaman. O'zim mashinamga mindirib, o'zim to'ylarga olib yuraman. Xuddi Sevinch Mo'minovani dadasi olib yuradi-ku. Xuddi o'shanday niyat bo'lganda. Lekin unam qarshi bo'lganlar. Qiz bolani hayoti aralashmang, ertaga turmushga chiqish kerak. O'zimizda bilasiz-ku, qo'shiqchilarni o'sha ayniqsa, o'sha vaqtda juda ham qiyin edi-da, biz qizli vaqtimiz. Shunaqa bo'lib, otam rahmatli bo'lganlaridan keyin men o'sha sahnaga chiqishimni ko'rmaganlar. Otam rahmatli, otamning ismlari Beknazar bo'lgan. Shu uchun Gulxayo Beknazarzoda. Sababi shu, u kimgadir yoqish yo chiroyli eshitilishi uchun emas. Rahmatli otamni nimasi uchun? Nima desam, katta orzu bo'lganda. Gulnoradan Gulxayoga o'zgarishchi? O'zi Gulxayo Xolmurodova. Haqiqiy ismim, familiyam Beknazar qizi. Gulxayo Beknazarzoda. Shu uchun nima desam, o'zimizda xolli tug'ilsa yo norli tug'ilsa ismdan keyin ham nimadir qo'shimcha aytiladiki, menda qo'limda norim bor. Shatta. Shu uchun Gulnora, Gulxayo shunday, lekin haqiqiy ismim Gulxayo. Mana endi bir oshiqni kiritib oldik. Keyin ancha siz hozir aytib o'tdingiz, qayerdan keldi san'at sahnasiga, uni biz bilmay qolamiz dedik, to'g'rimi? Mana shu narsa haqida ko'p aloqaga chiqdim san'atkorlar bilan. Siz ochig'i 31-sisiz desam adashmagan bo'laman. Men telefon qilaman. Alo, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Men Alisher Ahmedov kanali ochganman YouTube'da. Kelinglar birga ish qilaylik.
mana shu san'atkorlarimizni hayotini, ijodini jivoy trik deyki, jonli intervyu qilib olib chiqishga madadkor bo'laylik desam, hammasi hayiqdi ular. Ha. Ochiqi. Sizlikka men sizga tan berdim. Avvalo sizga ulkan tashakkur. Birinchi bosh ko'tarib chiqqan san'atkorsiz bo'lib, kelib qolgan san'atkorlar dedingiz, haqiqatan shu narsalarga to'xtalib o'tamiz, kelib qolgan san'atkorlar. Men bundan 3 yil, 4 yil avval san'atkorlar o'rtasida suhbat bo'ldi-da, suhbat bo'ldi. Endi suhbat ochilganda suhbatimiz ochiladi. Bilasanmi dedi, qiz xofizlarni topish muammo emas deyapti. Qiz xofizlar hammasi fonogrammani bir xil qo'shib, qaysi to'yga borsang ham o'sha programma, qaysi to'yga borsang ham o'sha programma, o'sha ovoz deyapti. 5-6 san'atkorlar ustalar bor, u yerda ustoz san'atkorlar bor, hammasi bilan mazza qilib suhbat quryapmiz. Men dedi 15 minutda ayol qiz san'atkor men yasayman qo'ldan deyapti. Qanday yasaysiz? Men siz haykaltaroshmi deyapman. Haykaltaroshmi desam, yo'q, oddiy bir ofitsiant ekan, olib chiqsam shuni sahnaga shunday qo'ysam deyapti. U bo'ynagi pelisni to'g'rima-to'g'ri aytsa u boshqa deyapti. Lekin bilasizmi, bizani Qashqadaryo san'atkorlari ayniqsa mirishkor tomonlama jonli ijrolarni juda sevib tinglaydi. Mana yuqori zonalarimiz, albatta Koson taraflar katta-katta san'atkorlar borsa, ular jonli ijro etadi, tor bilan qo'shib aytadi. Aytgan paytda qo'shig'idagi qayerda to'g'ri aytyapti, qayerda noto'g'ri aytyapti, ular izoh berib turadi-da. Men shuni to'g'ri qolaman. Endi albatta mana shu fikrlarni to'g'ri aytdingiz. Shu san'atkorlar haqida qanday fikrga bildirasiz? O'zingiz masalan, bir to'satdan kelib qoladi-yu, to'satdan yo'qolib qoladi-da. Ular haqida nima deysiz endi o'zingiz fikrlaringiz? Endi kimnidir shaxsiyatiga tegib, ko'ngliga tegmoqchi emasman. Shunaqa rostdan qiz san'atkorlarimiz ko'p edi. Yasamada, ular o'zi qo'shiq ayta olmaydi. Shunchaki ko'rinish, sahnada ko'rinishi bo'lsa bo'ldi, u qo'shiqchi bo'lyapti-da. Qo'shiqchi bo'lyapti. Salgina chiroy, hozir salomlar ko'payib ketgan, ha, nima desam. Shu aytganingizdek, ko'chada yurgan shu, mana shu chiqasan, shuncha pul beraman desa, 2-3 kun o'sha qo'shiq qo'yib berilyapti, hoziroq. Ko'ryapman, даже fonogrammani ham yuklab aytish olmayapti-da, men to'ylarga o'sha qizlarni ko'rib qolyapman. Yo men dejur, ular birroq ketib qoladi, yo men birroqga boraman, ularni kuzataman. Juda achinarli holda bu. Achinarli holda. Ha. Hatto o'zini o'sha chet elda musiqalarini qo'yishyapti, hozir shou guruhlarimiz ko'paydi. Tarkanni qo'shiq bo'lsa, tarkanni o'zinikini aytishyapti-da. Qizlar bo'lsa, shu turklarni o'zini ovozi ketyapti, bular aytishyapti. Demak, shou haqida mana keyin oxirida suhbatimiz davomida shou haqida yana gaplashamiz. Men sizni juda ham chiroyli tushundim. Endi hozir roza Ramazon oyida men sizni bilaman, siz ihson qilishni yaxshi ko'radigan san'atkor qizlarimizdan birisiz, albatta. Niyatlaringiz nima? Masalan, roza oyida endi mani gapim emas, bu katta ulamolarning gapi, Allohning nazari yerga yaqinroq kelishadi deydi. Endi sizda niyat bormi? Endi roza oyida mana o'zingiz adashmasam ro'zasiz, to'g'rimi? Xuddi biz kabi ro'zasiz. Albatta, hamma ro'zadorlarimizga Alloh sabr bersin. Ro'zalarining savobi xonadonlariga, yaqinlariga tegan rost bo'lsin shu qatorda. Siz ana shu narsani eshitdikda, siz haqiqatdan ko'ngli ochiq, qo'li ochiq qiz ekansiz, ihsonlarni tarqatayotgansiz. Shu haqida endi masalan ro'zoyda yana ihson qilish niyatingiz bor, albatta. Niyatim bor-da, lekin bilasizmi, aytgim kelmaydi. Ha, ha, ha. Men ana shu aytgim kelmaydi, nimadir qildim yo nimadir qilmoqchiman. Bu Alloh uchun, o'zim uchun qilaman bo'ldi. Kimgadir aytish hojat yo'q deb o'ylayman. Bo'ldi, buni narsani tushundim. Men bir ro'y edi, esimga tushdi sizni bu gapingizdan keyin. Bir yigit 12-13 yoshli bolakay nonxonada ishlar ekanda, o'zi ishlab bo'lganda bitta non olar ekan. Bitta non olgandan keyin bir uyga borar ekanda, o'sha nonni yarmini ko'zi ojiz yosh katta kampirga ko'rsatmay berib ketar ekanda. O'zini tanishtirmas ekan, narsa qolsa har safar berib ketayotgan payt oxirida o'y ko'zi ojiz onaxon ushlab olibdi bolakayning qo'lida, "Ismin ay, kimsan?" degan paytda
Meni majburlamang, meni kimligimni aytishga yaribdi. Yarimta nonni beraman sizga debdi. Lekin savobimni ham yarimta qilmang degan ekanda. Men shu gapingizga qo'shilaman. Lekin rahmat. Savobni yarimta qilmaylik. Demak, Allohni o'zi bilsa bo'ldi, hurmatingiz. Endi jonli aytaman dedingiz. Hozir jonli eshitishda harakatda bo'lsa, mayli, to'r qator bo'lsa, hirgoy qilib berishdi. Ilojini qila olasizmi? Bir mazza qilib eshitsa. Maylimi? Endi hozir ro'za oyida turibmiz. Shu Ramazon haqida bir qo'shig'imiz mashhur bo'ldi-ki, shuni aytsam. Mayli, mayli. Quyoshni ham kuldirib, qalbga surur to'ldirib, do'stlarni suyuntirib, Ramazon keldi, Ramazon. Sahar turing yoronlar, xatm qiling Qur'onlar, dod devorsin shaytonlar. Ramazon keldi, Ramazon. G'aflat oyi emas bu, nafrat oyi emas bu, rahmat oyi demak bu. Ramazon keldi, Ramazon. Muborak bo'lsin Ramazon sizga, muborak bo'lsin Ramazon bizga, bayram bayram o'g'ilu qizga. Ramazon keldi, Ramazon. Muborak bo'lsin Ramazon sizga, muborak bo'lsin Ramazon bizga, bayram bayram o'g'ilu qizga. Ramazon keldi, Ramazon. Mani katta qizim Jayronaxon. 10 yoshdalar. Kichkina qizim Mohlaroyim 7 yosh 1 sinfga o'qiydi. Ikkalasi ham 12 maktab rus guruhida o'qishadi. Demak, farzandlaringiz rohatini ko'ring. Rahmat. Endi savollarimizni yana davom etamiz. Yulg'ayog'on. Bemalol. Birgalikda mana vaqt o'tgan sari xohlaysizmi yo'qmi hammamiz qaraymiz. Men hozir boshda sizga mana uy oldi sotdisi, ijaraga uy olgansiz, bekorga aytganim yo'qmi? Zamirida 50 yosh, 60 yoshgacha odam o'zini muxlis auditoriyasini ushlab turish juda qiyin-da. To'ydan ham tashqari siz o'zingizga fundament yaratgansiz deb o'ylayman, ana shu. Sizni ham almashtirsa sizga qanday ta'sir qiladi endi? Masalan, 50, 60 yosh. Nima xohlaysizmi shu holatda endi shu haqida? Masam, ha, bu hayot qonunida ertaga boshqa chiqib kelish ham tabiiy hol. Hammani ham omadini bersin. Hammani omadini. Hammani omadini bersin. Men chiqib yoshlarimizga qarshi emasman. San'atimizni rivojlantirsin, chiqib kelsin. Faqat o'qib, ta'lim tarbiya olib, hozirgida aytganimda yasama holatda emas. Yasama holatda emas. Endi Gulxoya shogird tayyorlash niyati ham bormi endi masalan? Shogird tayyorlash niyati bor. Ancha yildan beri san'atdasiz-da endi ochig'i chunki Manimcha 10 yildan oshib ketdi san'atga chiqqan. Bolalikdan chiqqansiz, lekin katta bolalikdan san'atga chiqqansiz, lekin katta san'at 10 yildan oshib ketdi. Shogirdlar tayyorlash bor-a albatta. Yo hozir niyatim bor. Lekin o'sha qizni ham tayyorlab qo'ygansiz, uni ham bilaman, lekin. Yo'q, hali uni tayyorlab qo'ymadim-da. Nima desam? Takliflar bo'layaptimi sizga? Taklif bo'ladi-yu, lekin men o'zimni nima desam, ja shogird taxlash darajasidagi odam deb hisoblamayman. Shuning uchun hali ertada o'ylayman, taxlash niyatim bor, Xudo xohlasa shu ikkita qizimni san'at yo'nalishida o'qitib, mashhur, ko'ziga ko'ringan yulduz qilish niyatim bor. Boyagi aytgan nimangizga 50 yildan keyin nima qilmoqchisiz? Men 50 yildan keyin qizlarimni admini bo'laman. Qizlar lekin san'at yo'lida yuraman. Men shu narsaga besh ketaman, lekin baribir xohlaysizmi yo'qmi? Gohida erkaklar qila olmagan ishni ayollar qilib qo'yganiga hayron qolaman-da. Men radioda ishlagan vaqtimda muxbir bo'lib ishlab yurgan paytda shu juda zo'r narsa esimga tushdi-da, shu hozir siz bilan suhbat qilganimizda Feruza Jumaniyozova onasi bilan to'yga kelgan. Men o'shanda avvallari Registon to'yxonasi bor, birga kelamiz, xizmatda bo'ldik. Feruza Jumaniyozova bilan xizmatni tugatdik va endi intervyu olgani bordim. Mehmonxonaga bordim. Afsona mehmonxonasiga bordim, kutib turdim o'sha yerda, onasi bilan birga chiqdi, men gaplashdim. O'shanda Feruza Jumaniyozova aytdi, "Men Qashqadaryo Oltin voha radiosini muxbirman. Siz bilan intervyu olmoqchiman" deganda,
Man juda xursandman dedi. Man juda elar xursandman dedi. Keling dedi, mana dedi 20 daqiqa kutib turing, men ustlarimni almashtirib shuni chiqaman dedi. Keyin dedi, sizni bemalol intervyu qilaman dedi. Mana shu shartni men sizda ko'rdim. Sizda ko'ryapman, lekin hozir aytdim-ku 31-chisi sizsiz dedim, lekin qolganlari shuncha 30 ta yigit shashtini topolmagan bir qiz shashtini topganimga juda ham xursandman. Siz o'zingiz ham YouTube platformasida juda faolsiz, uni bilaman. Siz intervyu deb qiziqqaningizda o'zimizni Qashqadaryoni qaysi san'atkori chiqadi, o'z bir hisoblangda. Deyarli aytganingizda yo'q-da. Hech qaysi yo'q, ha? Nima desam, hozir bizaga bilasizmi, YouTubega qanaqadir hali yo tushuncha yaxshi emas odamlarimizga. Internet bo'yicha. Yoki boshqa narsa men tushunmayapman-da, lekin YouTube da reklama juda yaxshi. Juda yaxshi, adashmasam. Juda yaxshi. Iloji boricha internet bilan hamohang bo'lish kerak. Ha, shug'ullanib nima desam, shu 30 ta san'atkorimizni ham chaqiramiz. Chaqiramiz, ha? Chaqiramiz. Chaqiramiz. Mana hozir yana bir yangilik qilmoqchi edim. Mana Azamatjon yigit keldilar, tashrif buyurdilar. Gulxayoxon Beknazar Zodadan eng chiroyli qo'shiqlar guldastasini qabul qiling aziz yurtdoshlar, marhamat. Barchaga Ramazon oyi muborak bo'lsin. Barchani ishlariga omad tilayman. Ramazon oyida Ramazon haqidagi shu mashhur bo'lgan qo'shig'imizni aytib beramiz. Marhamat. Ketdik-a. Quyoshni ham kuldirib, qalbga surur to'ldirib larni suyuntirib Ramazon keldi Ramazon sahar turing yoronlar xatm qiling Qur'onlar dod devasin shaytonlar Ramazon keldi Ramazon g'aflat oyi emas bu nafrat oyi emas bu rahmat oyi demak bu Ramazon keldi Ramazon muborak bo'lsin Ramazon sizga muborak bo'lsin Ramazon Bayram bayram oğlu bizge Ramazan keldi Ramazan Mübarek bulsun Ramazan sizge Mübarek bulsun Ramazan bizge Bayram bayram oğlu bizge Ramazan keldi Ramazan Rahmat sizlarga ovozingizga ko'z tegmasin xullas Mana shunaqa yangi chiroyli suhbatimizda birgalikda davom etamiz. Albatta, Alisher Ahmedov YouTube kanalini tomosha qilmoqdasiz. Videolarim sizga manzur bo'lmoqda. Like tugmasini bosing. Eng kulminatsion daqiqalar sari tashrif buyurmoqdamiz show haqida. Hozir yangi yilda menga ham bir sizga endi maslahat berishga o'zi yoshlik qilaman sizga-da. Lekin sizga taklif kiritmoqchiman. Mana hozir show haqida dedingiz. Showda ikkita qiz, bir yigit ko'p ko'ryapman-da show haqida-da. Endi siz bir qiz, ikkita yigitni olib chiqish harakatini qila olasizmi? Endi ijodkorlarni. Showga nimagadir undan qiziqishim yo'q mana o'zim. Qiziqishim yo'q. Nimaga deganingizga boya aytganimdek yasamalar ko'paygani uchun mani qiziqishim yo'qoldi. San'atda san'atmas qandaydir nima desam nimaga sirkka o'yinga o'xshab sirkka yaxshi bo'ladi to'yga faqat o'yin kulgiga emas o'shalarga e'tibor sirkchilarga qanaqa qarab turamiz hayrat bilan ular kiyim alishtirib chiqishiga yoki nimasiga qarab qolinyapti-da lekin bilasizmi san'atga unaqa e'tibor qaratilmayapti-da nega hozirda o'sha biz o'shalarni shaydos bo'lib qolyapmizmi deyman-da sirkda shaydolari bu ham o'tkinchi deysizmi nima deysiz endi endi nimadir deyishga yoshlik qilsam kerak mana ularga g'arazligim yo ularni yomonlash niyatim yo'q hammasi ham demayman lekin bor-da endi yangi mavsumda qaysi xonanda yigitlar bilan ijod qilmoqchisiz endi sahnada Hozircha endi faqat deyarli o'zim chiqmoqchiman. A, demak, o'zi charchadim dangasa yigitlarimizdan. Dangasa yigitlar. Siz sozandalarni almashtirib turasiz, to'g'rimi? Endi sozandalar ko'pincha vaqtiga qarab. Vaqtiga qarab, ha. Lekin mana shu
bilaman sozandalarni sozandasi bordi. Ijod qiladigan sozanda bor, keyin ijod qilmaydigan sozandalar ham bor. Uni bilamiz. Faqat shu yaxshi asbobni olib yuradi-yu, lekin o'sha to'xtamda qotib qolgan san'atkorlarimiz, sozandalarimiz bor. Sozandalarga siz ishonasizmi? Qanday? Sozandalaringizga ishonasizmi? Ishonaman. Ishonasiz? Siz sinab ko'rgansizmi sozandalaringizni? Sinab ko'rganman. Qanaqa masalan sinab ko'rganingizni ayting, erkin suhbat qilaylik. Qani, nima bo'yicha san'at borasida sinab ko'rganman. Endi boshqa yo'l bilan o'zi sozandani sinashding, zo'ri pul bilan sanaladi deydi. Ustoz san'atkorlar aytishi bo'yicha bir hafta bepul to'yga olib tursang, o'zi sozanda qandayligini bilib olasan deydi. Bir martaga ham borishmaydi, u bir hafta ekan. O'tgan yili biz nima qildik? O'zimiz syomka uyushtirdik. Sozandalarga iltimos qilindi, bu to'y emas. Biz YouTube kanaliga joylamoqchimiz. O'zimiz shunchaki syomkaga chaqiryapmiz dedi. Masalan, 7-8 ta muzikant yig'ilish kerak bo'lsa, shuna yarim yo'q, yarimi keldi. Yarimi keldi. Yarimi bo'ldi, mayli qilib beramiz, hurmatingiz bor deb kelishdi, lekin yarimi uni qizig'i yo'q, biz pul bersangiz boramiz deyishdi-da. Qarang, kelmadi, lekin o'shanda siz elakdan o'tkazdingiz. Keyingi to'yga olib chiqishingizga ularga yo'q, keyin olib chiqqanim yo'q, uje odam ko'ngli qoladi-da. Muhimi sozanda akalarimiz bor, ukalarimiz bor, yosh endi ijod qilayotgan sozanda yigitlarimiz bor-da. Ularga men hozir mana Gulxoyaxonning fikrini aytdik. Inson bir sostav bo'lgandan keyin, bir jamoa bo'lgandan keyin yaxshi kun keladimi, yomon kun keladimi? Birgalikda turishni bilish kerak-da, adashmasam. O'shandan keyin haqiqiy sostav bo'ladi-da, haqiqiy jamoa bo'ladi. Unaqa kam bizda. Men shu narsani bilaman, shuni endi 15 yil oldingi g'urun bir mashhur san'atkorimizni onalar bo'lmagan vaqtida to'y olingan, narsa qilingan, shunda sozandalar hammasi to'yga borishgan, lekin u boyanagi taziyali bo'lib qolganki, taziyali bo'lib qolgan, lekin o'rniga boshqa xonanda borgan, xonanda o'zgargan, ustoz san'atkorimiz, uni hamma taniydi. Endi hozir buni aytish sal sir saqlaylik. Ana shu insonni butun jamoasi 2 kun, 3 kunlik to'yda xizmatini qilganda, hammasi aql bo'lib, yig'ilgan pulni, olingan pulni o'sha xonadonga olib borganda, o'sha katta san'atkorni, o'sha xonandani o'ziga olib borib berishgan. Juda yaxshi savob ish qilganda, lekin mana shu narsa hozir eshitsak, hozir mana aytsam kim uchun ertakdi. Siz mana shu narsalarga qanday qaraysiz masalan? Yaxshida bu. Ahillik bor-da baribir. Bitta sostav bo'lgandan keyin uje bir oila a'zosidek bo'lib qolinadi-da ular bilan. Endi uni kimdir saqla oladi, kimdir yo'q. Hozir mehr oqibati uje ko'tarildi-da. Siz Gulxoyaxon mana o'zimizni Qashqadaryo san'atda ayol san'atkorlarni o'rtasida kimni o'zingizga raqobatchi deb bilasiz? Hech kimni raqobatchi hisoblamayman. Endi bari bo'ladiki, kimgadir qarab kimgadir qarab ijod qilasiz. Imijlar qilasiz. Imijam faqat o'zim yarataman. O'zingiz yaratasiz. Kimgadir qarab, kimnidir kuzatib, uning xarakterim yo'q. G'oya o'zingizdan kelamiz sizga. Shunday-a? Ha, qoyil, lekin ta'sir. O'zim Toshkent san'at raqobat deb hisoblamayman hech kimni-da o'zi. Bu yerda sizning raqobatchingiz yo'q-a, Qashqadaryo? Yo'q, yo'q. Qayerda topsa bo'ladi sizni raqobatchingizni? O'zi aytdim-ku, raqobat qilmayman hech kim bilan. Hech kim bilan? Yo'q. Lekin raqobat bor joyda raqobat bor joyda izlanish bo'ladi, rivojlanish bo'ladi. Tushunsang bor. Men endi izlanishim san'at sevganim uchun izlanaman. San'atsiz o'zimni tasavvur qila olmayman. Ko'miringizda san'atkor kim? Ozoda Nursaidova. Ozoda Nursaidova. Nursaidova. Endi san'atkorlarimiz ko'p. Yoshlikdan kimga havas qilgansiz? Kimday bo'laman degansiz? Yoshlikda endi biz aytdim-ku, 5-6 yoshimda qo'shiq aytganman. O'sha vaqt Yulduz Usmonova bo'lgan. Ha, demak, sizning pokoleniyangizdagi hamma ayol san'atkorlarni
Boshida shu Yulduz Usmonova gapirdi. Eng mashhur kumeri Yulduz Usmonovada. Ko'p eshitganman Yulduz Usmonov haqiqatda ko'p yoshlarga mana shunaqa sizga endi san'atni boshlaydigan yoshlarga juda katta maktab yaratib ketganda havasli maktab. Keling, sal derik chekinish qilamiz Gulxayoxon. Bitta sizdan chiroyli qo'shiq eshitamiz. Bo'ladimi? Mana Azamatjon chalib beradi. O'zimni qo'shiqlarimni aytaymi? Albatta. Biz kelganmiz. Nimaga kelganmiz? Biz sizni qo'shiqingizni sog'inib kelganmiz. Ertaga aziz yurtdoshlarimiz Gulxayo Beknazarzodan ertaga to'yga aytaman desa, bemalol ikkilanmasdan to'yga aytaveringlar. Chunki bu inson ham jivoidan, ham jonlisidan, xullas ko'nglingizni yoritadigan qo'shiqlarni aytadi. Bu insonni qo'shig'ini eshitamiz, bahoni esa kommentariyada kutib qolamiz. Marhamat. Osmonda yurmada yanıma düş düş yarın gel hoş hoş yüreğim bomboş osmonda yurmada yanıma düş düş yanıma düş düş tarale tarale hatırlarım tarale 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 yaman yaman tarale. Aziz yurttaşlarımız, mana Gulxayoxon Beknazarzodadan ajoyib premyera tinglab qolamiz. Albatta bu premyerani klip orqali bizga taqdim etish kerak edi, lekin biz iltimoslarimizga binoan bu kishi yo'q deya olmadi biz uchun. Demakki, klipni ya tez orada kutib qolamiz. Gulxayoxon Beknazarzoda, marhamat. Sizlar uchun yangi qo'shig'imiz, Xudo xohlasa, mana shu roza Ramazon oyida aytganlaridek ijod mavsumi. Şu qo'shiqlarimiz, klip, syomka jarayonlarimiz yaqinda 1-2 kunda ichida uje tashkillashtirganmiz. Sizlar uchun premyera. Tarale tarale aktyorlari tarale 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 yomon yomon tarale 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 aktyorlari tarale tarale. Yarın gel kuş kuş, yüreğim bomboş. Osmonda yurmada yanıma düş düş. Yarın gel kuş kuş, yüreğim bomboş. Osmonda yurmada yanıma düş düş. Yanıma düş düş. Tarale tarale, atırlarım tarale. Tarale tarale. Yomon yomon tarale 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 atırlarım tarale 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 yomon yomon tarale. Ey rahmat sizga, baraka toping. Juda ajoyib qo'shiq ekan, odamni quvontiradigan. Sal qoldi, hozir men o'ynab yorardim ochig'i. Ana shunday insonlarga yaxshi kayfiyatni beradigan qo'shiqlar sizdan ko'proq kutib qolamiz. Gulxayoxon. Yangi qo'shiqlaringiz o'zi ko'p Xorazm janob Rasuldan ularga qarab ketibdi. Hozir yangi ijodingiz. Endi aka anovi shuni ko'tarapti-da hozir, bilasizmi? Talab shunday bo'ladi. Talab shunday. Endi talabga qarab yurmasa bo'lmaydi, ilojimi? Talabga qarab yurmasa bo'lmaydi endi. Yangiliklarni kutib qolamiz. Klip ishlayapsiz. Hozir shu qo'shiq klip ishlanadi, tez orada. Hozir uchta qo'shiq taqlaganmiz aktrisga o'zimizda. Xudo xohlasa shu bir oy ichida uchalasiga ham syomka qilish niyatimiz bor. O'sha qo'shiqlarimizda bir ikki oy ichida taqladik, yozdik. Hozir yozib bo'ldi uje. Ssenariy ham yozilgan. Mana bu shu vaqtgacha to'y mavsumi uje bo'ldi-ku. Qo'l-qo'lga tegmay, oyoq-oyoqqa tegmay deganda. Ha, jamoamiz ham to'yda edi-da, ko'pchilik. Shu uchun endi hozir bo'shmiz, ijod qilamiz. Ijod qilamiz. Mana shu ijod
Xudo xolasa yangi mavsumda, to'ylar mavsumida juda sizga qo'l keladi. Buni miyasini beradi albatta. Xudo xolasa. Klipga aktyorlar tayinlangan, adashmasam. Endi ja aktyor nima qilib ishlash niyatimiz yo'q bizga. Oddiy chiroyli. Endi qaraymiz yana ham vaziyatimizga. Klipni va klip ko'ramiz-da, klipni bir ko'rgan paytda kichik kinoni ko'rganday tasavvur qilish kerak. Demak, siz ham shunday ideyalar bor, ha? Bor, bor. Hammasiga emas, bor. Bor, albatta. Endi to'yla mavsumiga kelamiz. Gulxayo Beknazarzoda to'yga necha pul bilan yuradi? Endi har xil aytishimiz shart emasmi? Endi minimaldan maksimalgacha. Endi 1 milliondan boshlanadi. 5 milliongacha. Qayerga? Masofaga qarab. Ha, yo'limiz bor. Muzikant qancha kerak? To'y qayerda? Xosti balandini xonadami? Hammasini ham bilib, keyin narxda aytamiz-da. To'ydagi eng qiziq vaziyatlarni aytib bering. Shunday qiziqda bizga. Yo, masalan, to'yning oxirida eng juda yomoni bu توی دیگه اصلا پل دو کچه دو شو حق دیم گریم بیرین این مثلا توی خانه ده بگن ده بر قشلاقه توی یه بار گن بزن سندکارم کمچلی کم مست مز تورت بیشت سندکار بار گن مز قشلاقه خالگه توی بولده مدسن توی ده oxirida kuyov kelinni qo'yib o'zi chiqib o'ynashi kerak. O'shanga men aytishgan, shu qiz qo'shiq aytsin deb. Boshqa san'atkorlarimiz hammasi orqamda turibdi, san aytishadi, san qo'shiq aytdi deyishdi. Keyin qo'shiq boshladim, o'zi kuyov shunday yurib kelibdi. Men qo'shiq aytib turibman. Endi kuyov ham boyki to'g'li kuyov-da. Bu ham ikki. Mandan ikkita keladi-da. Zafar aka deyapmi? Keyin xullas, men qo'shiq aytadigan joyimga kuyov shunday kelibdi-da, meni ko'taribdi-da, ichkariga kelin qolib ketdi-da. Men kutmaganman, endi kuyovdan kutmaysiz-da, unaqa narsa. Kuyovdan kutmaydi. Ha. Kuyov ham aytdim-ki, to'g'li kuyov-da. Kucham yetmadi. Shokka tushib qoldim men. O'g'il bola san'atkorlarimiz orqada o'tiribdi, hamma hayron. Mani ikki marta aylantirib yerga qo'ydi-da. Kuyov. Endi shundan keyin o'sha juda kulgili, kulgili taassurotda, lekin haqiqatda nima qilishni bilmaydi-da odam unaqa vaziyatda. Ana shundan keyin, ana shu to'ydan keyin Gulxayoxon bir oylar kelin kuyov to'yiga chiqmagan ekan, adashmasa. Faqat sunnat to'ylarda yurgan. Endi sizlardan iltimos, lekin mana hovlida bo'lgan to'y bo'lsa kerak. Hovlida. Endi mana endi hovlini to'yi, restoran to'yiga o'tamiz. Hovlini to'yi bilan restoran to'yini hammamiz bilamiz fayzini. Endi siz uchun yengilligi va og'iri shu haqida aytaylik. Endi yengilligi bizga hozir to'yxonalar qulay. To'yxona qulay. To'yxona qulay, lekin nima desam, hovlini to'yini fayzi boshqacha. Fayzi. O'zimiz ham maza qilamiz-da hovlini to'yiga. Bizaga to'y cho'ziladi, qiyin bo'lishi mumkin, lekin maza qilasiz. Nega mana shu tomoshabin qishloq odamlari boshqachada gashdi. Bilasizmi, avvallar raf bo'lardi-ku, rafda to'yga borayotgan vaqtimizda shu ayniqsa eng zo'r hayajonli daqiqalar to'ydan qaytish taassuroti zo'r bo'lardi. Ko'pincha zo'r bo'ladi. Juda ana shu narsalarni sog'inam, balki o'shandagi mehr boshqacha bo'lganmi, lekin hozir mana restoranda hamma shunday to'yxonadan shunday chiqamiz-u, shunday yo'qolib qolamiz-da. Hamma o'ziga taksi chaqiradi. Yo'qolib qolamiz. Shuni tezroq uyiga qaytishda o'zi yana bir narsa Gulxayoqa, yana o'zi biz xalq uchun ishlaymiz. Xalq bizni rag'batlantiradi, xalq bizni ko'taradi. Ana shu xalq uchun qilayotgan har bir manfaatimiz xalq uchun, degan zamirda o'zimizda ham manfaatimiz bor. O'zimiz manfaatimiz biz zo'r bo'lib ketsak, o'sha o'zimizni chiroyli manfaatimiz boshqalarni ham rag'batlantiradi. Xato qilmagan bo'laman. Lekin o'zi mana bir xil san'atkorlar boradi. Men boshlovchi sifatida xizmatda bo'lgan chog'imda tezroq to'yni tugating deydi. Keyin o'ylanib qolaman. San
Ya ki siz bu tuyda kütüş için adamlardan kütemiz tuy gelişini. Bu adi hala bu hakikat kütemiz. Tuyumuz kança kub bulsa, halkımızın yaş kursa biz uşa tuyge bor hizmet kılıç taklayemiz. Tuy kılaytken adam 10 yıl, 15 yıl tuy kılay. Ya bir kılı yığını, bir kılı bir kızı oğlu bulsa katta boyu gitkense 20 yaş, 25 yıl kütemiz tuy kılıçta. Peki onu mehnatını kadırlaş için biz boshidan oxirgacha tikka turib xizmat qilish kerak. Bunga sizda o'zingiz fikrlaringizni aytsangiz bo'ladimi? Gulxayo aka. Nima deyman? Xizmatni yurakdan qilasiz lekin. Uni bilaman lekin. Tayyorgarliklar qanday bo'ladi to'yga? Masalan, to'y, masalan, men siz to'yga aytdim, Gulxayo. 10-kuni to'y, soat kechikmasdan 5 ga borasiz. Lekin qanday shu taassurotlar haqida gapiring. Nima desam, birinchi o'rinda men juda mas'uliyatli odamman-da. O'sha to'yga iloji bo'lsa aytgan vaqtidan ertachiroq borib, ertachiroq kollektivda yig'ib, tashkillashtirib aytganingizda bitta odamga to'y qilish o'zi bo'lmaydi-da. Necha yil niyat qilib, necha yil yig'inib bizaga ishonadimi? O'sha to'yda biz ishonchidan chiqishimiz kerak. To'g'ri, to'g'ri bu gapingiz rost. Endi suhbatimiz ham juda zo'r davom etyapti. Admin bilan qanday tanishgan? Shu haqida ham bir juda sizga yo'q, bu buni ochmayman. Meni sirligi qolmadi endi. Men hozir aytib yuborishim ham mumkin u lekin. Endi desangiz, hamma ko'mni ham har qanaqa ochiq oydan aytish kerak, endi ochig'i. Endi bizani tanishishimiz shu o'zimiz bilan san'atda yurgan insonlarimiz bo'yicha bo'lgan. Shuni sababchi bo'lgan. Bir qishloqdan bir Hofiz akamiz kelganda. Mana adminim bilan birga san'at sohasida emas, boshqa ish bilan tanish bo'lishgan. Keyin menga adminlik qiling. Men chiqmoqchiman degan taklif bo'lgan. Meni chaqirishdi keyin o'rtadagi bir akamiz. Keling, biz guruhga qilmoqchimiz, admin boshlaydigan. Bizning qizlar ichidan sizni tanladik, san'atingizni hurmat qilamiz deyishdi. Chiroyingizni ham juda hurmat qilishyapti sizni, to'g'ri. Endi chiroyimiz o'rtacha ja chiroyli odam emasmiz. Xullas, men bordim. O'tirdik, gaplashdik. Adminimiz ishlaymiz dedilar. Keyin endi u san'atkorimizda qanaqadir xarakter ijrosi bo'yicha ja to'g'ri kelmagan. Keyin men ishlolmayman, siz bilan bo'lsa ishlayman dedilar. Shu bilan biz ikkalamiz ishladik. Men hozir mana 2 yildan beri ancha aytdimki, o'zimni oila a'zoyimni bo'lib qolganlar, bizanki keladilar. Men bu kishini ota-onalari, oilasi bilan tanishman. Bordi keldimiz, bu qarindoshday bo'lib qolganmiz-da biz. Men shu do'stona aloqalaringizga aslo ko'z tegmasin. Juda ham zo'r. Ancha o'zgarish bo'lyapti. Ancha yangiliklar. Sizga kimdir turtki bo'lsa, sizni kimdir qo'llab-quvvatlasa, har bir ishingizga madadkor bo'lsa, siz ikki marta rag'batlanib ishlaysiz-da. Juda ishlagingiz keladi. Mana shu sizni tushunadigan insonlar atrofingizda ko'p bo'lsin. Sizni har bir mehnatingizni qadrlaydigan va ulug'laydigan insonlar orangizda ko'p bo'lsa. Endi biz yana o'sha qo'shiqqa qaytamiz. Ovozingizda hozir 2 marta qo'shiq eshitdim. Juda menga yoqyapti. Yana eshitsa bo'ladimi Gulxayo ham? Mayli. Qadrli yurtdoshlarimiz, demak, ahli YouTube yana Gulxayo ham Beknazarzodadan eng chiroyli qo'shiqlarni birgalikda tinglaymiz. Mazza qilib eshitasiz, mazza qilib tomosha qilasiz. Marhamat. Visoling dil qumsaydi, qaysar yurak ko'nmaydi, bundan og'ir dard bo'lmaydi. Jononim, jononim, daydi dilim, telba dilim, takrorlaydi isming tilim, anor ko'ksim tilim tilim, hayronim, hayronim. Yetolmayman, imkonim yo'q, uzun yo'llar bo'ldi qisqa, muhabbatsiz o'lganim yo'q, jononim, jononim. Sevdim desam kulgandinga, sezdirmayin kulgandinga, men
Ovozingizga aslo ko'z tegmasin. Rahmat. Birinchi o'rinda mana shunday bizani taklifimizni hurmat qilib, yerda qoldirmay intervyuga dangal suhbat mehmoni bo'lganingiz uchun juda xursandmiz, ochig'i. Sizga o'zingizni mana bizni tomosha qilib turgan, bizni ko'rib turgan, endi YouTube platformasida nafaqat O'zbekiston, balki chet davlatlardan muxlislar ham ko'radi. Ularga o'zingiz tilaklaringizni aytsangiz, bar muxlislaringiz. Roza, Ramazon oylari muborak bo'lsin. Chetda ishlab yurgan vatandoshlarimiz, bizni kuzatib yurganlar, barchani ishlariga omad, sog'lik, salomatlik tilab qolaman. Bizni kuzatishda davom eting. Sizlarga bundan-da qiziqarli yaxshi qo'shiqlarimiz, yaxshi kliplarimiz taqdim etamiz. Muxlislarimga eng yaxshi va go'zal tilaklarim faqat sizlar uchun. Hammaga sog'lik, salomatlik, baxt, omad yor bo'lsin. Albatta, Gulxoyaxon Beknazarzodani to'y mavsumida to'yiga aytishni ham esingizdan chiqarmang deb qolamiz. Chunki hozir mana 3 ta chiroyli qo'shiq eshitdik, ana shu qo'shiqni juda mazza qilib eshitdik. Hozir biz bilasizmi? Mehr ko'zda degan so'z bejizga aytilmaganiga men iqror bo'ldim. Gulxoyaxon, siz bilan aloqada bo'lib turamiz. Sizni ijtimoiy tarmoqlarda ko'rib turamiz yoki Telegramlarda ko'rib turaman, lekin mana bunday suhbat qilish, yurakdan suhbat qilish buni birga ashdi boshqacha. Ana shundaygina odam bir-biriga yaqin bo'ladi, bir-birini qadrlashni o'rganadi, bir-birini mehnatini ulug'lashni sevar ekanda. Bugungi mehmonimiz Qashqadaryo san'atining o'ziga xos ovoz sohibasi hisoblanmish Gulxoyaxon Beknazarzoda hisoblanib qoldi. Albatta, biz u kishining ijodlariga muvaffaqiyatlar yor bo'lishini astoydil xohlaymiz. Kelgusi mehmonimiz kim bo'lishini albatta kommentariya ostida qoldirishingizni astoydil xohlab qolamiz. Video yoqqan bo'lsa, like tugmasini bosing. Albatta, Gulxoyaxon uchun eng chiroyli savollaringiz albatta ko'plab bo'ladi. Video efirga qo'yilgandan so'ng biz Gulxoyaxonni adminlarining telefon raqamlarini pastga yozib o'tamiz. Kimda qanaqangi chiroyli taklif bo'lgan bo'lsa, takliflarni kuzatib qolamiz. Gulxoyo, sizga rahmatlar aytib qolamiz. Ijoddan bo'sh kelmang, charchamang, faqat izlanishda bo'ling. Xudo xolasa, kelgusi san'atkorlarimiz ham efir onlariga mana xuddi sizga o'xshab intervyu bergan chog'ida ularga ham omad tilab qoling. Hammalaringizga demakki, bizni kuzatishda davom eting azizlarimiz. Siz bilan Alisher Ahmedov YouTube kanali bo'ldi. Yaxshi kunlarda o'zingizni ehtiyot qiling va omonlikda ko'rishaylik. Bilib qo'ying, biz doimo odamlar orasidamiz.